ogoh ketib qolsam, izlama meni, ortimdan bo'zlama, qaylardasan deb. Meningmas bizlardan qolgan tuyg'uni avaylab asragin va yasha sevib. Bilaman, yodingga kelaman tinmay, sog'inib ketasan ayni shu zamon, o'zingga sig'maysan devonalarday, sog'inish g'amidan chiqolmay omon. Biroq men qaytmayman. Ishonging kelmas. Kutasan, ko'nglingga sig'maydi sabr. Sen meni yo'qotib qo'yishdan qo'rqsang, tushun. Tushun, men Xudodan qo'rqyapman.